Tanbihul Ghafilin. Nabi va rasullarning sayyidi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni. 21-bob. Kulishdan qaytarish. Faqih Abu Lays Samarqandiy rivoyat qiladi. Sufyon ibn Uyayna aytdi. Iso alayhissalom sahobalarga aytdilar: "Ey yerning tuzlari, buzilmanglar. Agar narsalar buzilsa, tuz bilan davolanadi. Agar tuz buzilsa, hech narsa bilan davo qilinmaydi. Ey xavoriylar jamoasi, o'zingiz ilm o'rgatgan kishilardan haq olmangizlar. Magar menga ozgina hadiyalar qilganingizdan boshqa. Bilingizlar, sizlarda ilmsizlikdan ikki xislat bor. Sababsiz kulish va kechasi uxlab, yana kunduzi uxlash." Faqih aytadi: "Iso alayhissalom so'zlarining ma'nosi bunday. Yerning tuzlari ulamolardir. Albatta ulamolar xalqni isloh qiladilar, tuzatadilar. Ularga oxirat yo'lini dalolat qiladilar. Agar olimlar oxirat yo'lini tark qilsalar, ularni kim bu yo'lga dalolat qiladi? Bilmaganlarni kim ergashtiradi? Bilmaganlar kimga ergashadi?" Yana so'zning davomi: "Ta'lim bergan kishilaringizdan haq olmangizlar. Magar menga bergan ozgina hadiyalaringizdan boshqa. Ya'ni olimlar nabiylarning vorislaridir. Shuningdek, payg'ambarlar xalqni haq olmasdan o'qitishgan. Allohning so'zi. Ey Muhammad, Makka mushriklariga ayting. Men sizlardan bu da'vatim uchun ajr mukofot so'ramayman. Faqat qarindoshchilikdagi do'stlik, yaqinlikniga so'rayman. Shura surasi 23-oyat. Mening ajr mukofotim yolg'iz Allohning zimmasidadir. Saba surasi 47-oyat. Shuningdek, olimlar ham payg'ambarlarga ergashishlari va bergan ilmlariga haq olmasliklari lozim bo'ladi. Ammo Iso alayhissalomning so'zidagi qahqaha bilan kulish makruhdir. Ushbu amallar ahmoqlarninggina amallaridandir. Kechasi bedor bo'lmay, yana kunduzi uxlash. Ya'ni kunduzning avvalida uxlash, kechasi bedor bo'lmasdan bu ham ahmoqlikdir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kunning avvalida uxlash ahmoqlik, o'rtasida uxlash xushxulqlik, kunning oxirida uxlash nodonlikdir." Ibn Umardan Alloh undan rozi bo'lsin rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir kuni masjidga chiqdilar. Qavm gapirib kulishib turardi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ularning oldida to'xtab salom berdilar va ularga: "Lazzatlarni kesuvchi narsani ko'p zikr qilinglar", dedilar. Bizlar: "Yo Rasululloh, lazzatlarni kesuvchi narsa nima?" deb so'radik. "O'lim", dedilar. Shundan keyin yana bir kuni chiqdilar. Qavm kulishib turgan edi. Ularga salom berib: "Ogoh bo'linglar. Mening nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar men bilgan narsalarni sizlar bilganingizda edi, albatta kamroq kulib, ko'proq yig'lar edingiz", dedilar. Shundan so'ng yana bir kun masjidga chiqdilar. Qavm kulishib, gapirishib turgan edi. Ularga salom berib: "Albatta, islom g'arib holatda boshlandi va g'arib holatga qaytadi. Qiyomat kunidagi g'ariblar kimlar? Odamlar buzilib ketgan vaqtda ular salohiyat va yaxshilikda bo'ladilar", dedilar. Faqih aytadi: "Bizlarga Ishoq ibn Mansur aytadi. Hizr alayhissalom Musa alayhissalomdan ajralayotgan vaqtda Musa alayhissalom Hizr alayhissalomga: "Menga mav'iza qiling", dedilar. Shunda Hizr alayhissalom: "Yo Musa, tortishishdan saqlaning. Biror hojasiz yuruvchi bo'lmang. Sababsiz kulmang. Xato qilgan kishiga xatosini aytib ayblamang", dedilar. Boshqa rivoyatda: "Xato qilguvchilarning xatosini aytib ayblamang va qilgan xatolaringizga yig'lang, ey Imron o'g'li", degan edilar. Ibn Abdullohdan rivoyat qilindi: "Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kulmasdilar, balki tabassum qilardilar. Qaraganlarida ham hammaga barobar qarar edilar." Bu xabar tabassum qilishning mubohligiga dalildir. Albatta qahqaha otib kulishdan qaytardilar. Kishi qahqaha otib ozgina kulsa, oxiratda ko'p yig'laydi. Endi o'ylangchi,
dunyoda ko'p kulsa, qiyomat kunida uning holi qanday bo'ladi? Alloh taolo bas o'zlarining kasb qilgan narsalarini, ya'ni kofirlikni tanlaganlari jazosiga bu dunyoda ozgina kulsinlar. So'ngra oxiratda ko'p yig'lasinlar. Tavba surasi 82. oyat. Rabi ibn Husayma deydi. Allohning kalomida ozgina kulsinlar dunyoda va ko'p yig'lasinlar oxiratda jahannam o'tida qilgan qalblarga jazo bo'lib deyilmoqda. Hasan Basri rahmatullohi alayhi aytdi. Ajabo kuluvchidan, uning orqasida do'zax, ajabo xursand bo'luvchidan, uning orqasida o'lim. Aytiladi. Hasan Basri kulib turgan yigitni oldidan o'tdi va unga qarab, "Ey o'g'lim, Sirotdan o'tdingmi?" dedi. Yigit yo'q deb javob qildi. Yana savol qildi. "Senga ravshan bo'ldimi jannatda yoki do'zaxda bo'lishing?" Yigit yo'q dedi. Hasan Basri so'radi. "Kulishingga ne sababdir?" Bu suhbatdan keyin o'sha yigitning kulgani ko'rilmadi. Hasan Basrining so'zlari uning qalbiga o'rnashib, kulishdan tavba qilgan ekan. Zikr qilinishicha o'sha zamonning olimlari shunday edilar. Ular biror mavizada gapirsalar, ularning kalomlari eshituvchiga ta'sir qilardi. Chunki ular ilmlarga amal qilardilar. Ularning ilmlari boshqalarga ta'sir qilardi. Ammo bizning zamonamiz olimlari ilmlarga amal qilmaganidan boshqalarga ham ilmlari foyda bermaydi. Ibn Abbosdan Alloh undan rozi bo'lsin rivoyat qilindi. Kim kulib gunoh qilsa, u do'zaxga yig'lab kiradi. Aytildi. Odamlarning dunyoda ko'p kulganlari oxiratda ko'p yig'laydilar. Dunyoda ko'p yig'laganlari jannatda ko'p kuladilar. Yahyo ibn Muoz roziy aytadi. To'rt xislat mu'minning kulishidan va xafa bo'lishidan man qilib qo'yadi. Birinchisi oxirat g'ami. Ikkinchisi yashash bilan shug'ullanish. Uchinchisi gunohlar g'ami. To'rtinchisi musibatlarning og'riqlari. Mo'min kishiga mana bu to'rt xislat bilan mashg'ul bo'lmog'i lozim. Bu xislatlar kulishdan uni man qiladi. Albatta kulish mo'minning amalidan emas. Alloh taolo kulish bilan yurgan qavmni aybladi. Ey mushriklar, hali sizlar mana shu so'zdan, Qur'ondan ajablanursizlarmi? Undagi oyatlarning benazir va bemisil o'git nasihatlardan ta'sirlanib yig'lamasdan g'ofil bo'lgan hollaringizda kulursizlarmi? Najm surasi 59-61 oyatlar. Yig'lash bilan yurgan qavmlarni maqtadi. Ular yig'lagan hollarida yuzlari bilan yiqilurlar va Qur'on xokisorliklarini ziyoda qilur. Isro surasi 109 oyat. Va aytildi. Tiriklarning g'ami 5 narsadir. Inson mana shu 5 g'am bilan yurmog'i lozim bo'ladi. Birinchisi, o'tgan gunohlarning g'ami. Chunki u qilgan gunohlari afv qilinganini ravshan emas. Mana shundan g'amgin va mashg'ul bo'lmog'i lozim. Ikkinchisi, u yaxshi amallar qildi, ammo uning qabul qilgani aniq ravshan emas. Uchinchisi, u o'tgan hayotining qanday, qayerda o'tganini bildi, lekin qolgan umrining qanday o'tishini bilmaydi. To'rtinchisi, u Allohning ikki uyi borligini biladi, lekin qaysi birida bo'lishini bilmaydi. Beshinchisi, Alloh taolo undan rozi yoki g'azabli ekanini bilmaydi. Kimning hayotida bu 5 narsalar bo'lsa, albatta u kulishdan qaytadi. Kimning hayotida mana bu 5 narsa bo'lmasa, o'limidan keyin 5 g'am uning istiqboliga chiqadi. Birinchisi, harom va shubhalardan yig'ib qoldirgan narsalari va ularni dushman vorislarga qoldirganiga hasrat qilishi. Ikkinchisi, yaxshi amallarni yaqinda qilaman deb kechiktirganiga pushaymon bo'lish va amallarni kitobida nomayi a'molida kam ko'rganidan keyin yaxshi amallar qilish uchun ruxsat so'raydi. Unga ruxsat berilmaydi. Uchinchisi, gunohlarga pushaymon bo'lishi. U kitobida ko'p gunohlarini ko'radi. Shundan so'ng tavba qilishga, qaytishga ruxsat so'raydi. Unga ruxsat berilmaydi. To'rtinchisi, o'zida dushmanlarni ko'p ko'rishi. Ularga o'z yaxshi amallarini berib, rozi qilishdan boshqa yo'l topolmaydi. Beshinchisi, Allohning unga g'azabi borligini ko'radi va uni rozi qilish mumkin bo'lmaydi. Abu Zar G'iforiy rivoyat qiladi.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Agar men bilgan narsani sizlar bilganingizda edi, kamroq kulib, ko'proq yig'lar edingiz. Agar men bilgan narsalarni bilganingizda edi, baland joylarga chiqib, baland ovozda Robbingizga duo qilar edingiz va yig'lardingiz. Agar men bilgan narsani bilganlaringda edi, xotinlaring bilan quvonib yurmas edingiz va to'shaklaringizga ham olmas edingiz. Koshki Alloh taolo meni xalq etgan kunda kesiladigan daraxt qilib yaratganda edi." Yunus Hasan Basriydan rivoyat qiladi. Basriy aytdi: "Mu'min xafa holatda kechani o'tkazadi va xafa holatda tong ottiradi. Hasan Basriyni qachon ko'rsam, u kishiga yangi musibat kelgandek ko'rardim." Boshqa rivoyatda aytiladi: "Hasan Basriy xuddi onasini ko'mib kelgan kishi suratida xafa holatida ko'rinar edilar." Avzoiy Allohning: "Bu qandoq kitobki, na kichik va na katta gunohni qoldirmay barchasini hisoblab bitib qo'yibdi." Kahf surasi 49-oyati haqida aytdi: "Kichigi tabassum, kattasi qahqahadir. Ya'ni qahqaha katta gunohlardandir." Abdullah ibn Amr ibn Asdan rivoyat qilindi: "Agar men bilgan narsani bilganingizda edi, kam kulib, ko'p yig'lardingiz. Agar men bilgan narsani bilganlaringda edi, bellaringiz uzilguncha sajda qilardingiz. Ovozingiz uchguncha baqirardingiz. Alloh taologa yig'langlar. Agar yig'lamoqqa qodir bo'lmasangiz, yig'lovchiga o'xshanglar." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Qiyomat kunida uch ko'zdan boshqa hamma ko'z yig'laydi. Birinchisi Allohdan qo'rqib yig'lagan ko'z. Ikkinchisi Alloh harom qilgan narsalardan tiyilgan ko'z. Uchinchisi Alloh yo'lida tong ottirgan ko'z." Abu Hanifa aytdi: "Alloh undan rozi bo'lsin, men bir marta kulganman. O'shanga ko'p pushaymonlarim bor." Amr ibn Ubayd Qadari, ya'ni Mu'tazilalarning imomi bilan munozara qildim. Vaqtki g'alabani sezdim, kuldim. Menga aytdiki: "Ilmdan gapirib yana kulasan. Senga hech qachon gapirmayman. Men o'sha ishga pushaymon bo'ldim. Shu vaqtda kulmaganimda edi, uning menga aytgan so'ziga javob qaytarardim. Bunda olimning salohiyati bordir." Muhammad ibn Abdullohdan rivoyat qilindi. U kishi aytdi: "Kim ortiqcha qarashni tark qilsa, xushuvga yetgan bo'ladi. Kim kibrni tashlasa, tavozuga yetgan bo'ladi. Ko'p gapirishni tashlasa, hikmatga yetadi. Kim ko'p ovqat yeyishni tashlasa, ibodatning halovati bo'ladi. Kim mazah qilishni tashlasa, yuzi yorug' bo'ladi. Kim kulishni tark qilsa, haybatga yetgan bo'ladi. Kim rag'batni tark qilsa, muhabbatga yetgan bo'ladi." Ya'ni odamlarning mollaridan rag'bat qilishni tashlasa, odamlar uni yaxshi ko'radi. Kim josuslikni tark qilsa, o'zining ayblarini isloh qilishga yetadi. Kim Allohning sifatlarida gumonni tashlasa, shubha va nifoqdan najot topadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Uning tagida ular uchun bir xazina bor edi." Kahf surasi 82-oyatda degan so'zidagi xazina tillodan lavh, ya'ni taxta bo'lib, unda 5 satr yozilgan. Birinchisi: "O'limga ishonib xursand bo'lib yurgan kishiga ajablandim." Ikkinchisi: "Do'zaxni bilib kulib yurgan kishiga ajablandim." Uchinchisi: "Qadarga ishonib yana xafa bo'ladigan kishiga ajablandim." To'rtinchisi: "Dunyoning ketib qolishini va ahliga kelishini bilib xotirjam bo'lgan kishidan ajablandim." Beshinchisi: "La ilaha illalloh, Muhammadur Rasululloh, Allohdan boshqa ma'bud yo'q, Muhammad uning elchisidir." Sobit Bunoniy, Alloh rahmat qilsin, aytdi: "Mu'minning kulishi oxirat ishlaridan g'aflatda qolishidandir. Agar undan g'aflatda bo'lmaganda edi, hech kulmasdi." Yahyo ibn Muozir rozi, Alloh undan rozi bo'lsin, aytadi: "Bir xursandchilikni talab qilgan, uning orqasida xafachilik bo'lmasin. Bir xafachilikni talab qilgan, uning orqasida xursandchilik bo'lmasin." Ya'ni demak, agar jannat xursandchiligiga yetishni xohlasang, bu dunyoda xafa holda bo'lgan. Kuluvchi, xursand holda bo'lmaginki, jannat xursandchiligiga yetishing uchun. U xursandchilikning orqasida xafalik yo'q. Va yana aytildi:
uch narsa qalbni qattiq qiladi. Sababsiz kulish, qorni och bo'lmasdan yeyish va hojatsiz gapirish. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Yolg'on gapirib odamlarni kuldirgan kimsaga vayil bo'lsin. Vayil bo'lsin, vayil bo'lsin." Ibrohim Nahoiy aytdi: "Kishi gapirib atrofdagilarni kuldiradi. Bu kalima bilan Alloh g'azab qiladi va unga Allohning g'azabi bo'ladi. Bu g'azab uning atrofidagilarni umum qiladi, ya'ni qo'shib yuboradi. Kishi bir kalima gapiradi, u kalima bilan Alloh rozi bo'ladi. Unga va atrofidagilarga rahmat etadi." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Hurayraga aytdilar: "Ey Abu Hurayra, taqvodor bo'lgan, odamlarning obitrog'i bo'lasan. Qanoatli bo'lgan, odamlarning shukr qilguvchirog'i bo'lasan. O'zing yaxshi ko'rgan narsani odamlar uchun ham yaxshi ko'rgan, mu'min bo'lasan. Kulishni kamaytirgan, chunki ko'p kulish qalbni o'ldiradi." Ahnaf ibn Qays aytadi: "Umar ibn Xattob, Alloh undan rozi bo'lsin. Ey Ahnaf, kim kulishni ko'paytirsa, uning haybati kamayadi. Kim mazah qilsa, u bilan yengil sanaladi. Kim bir narsani ko'paytirsa, o'sha bilan taniladi. Kim gapni ko'paytirsa, uning xatosi ko'payadi. Xatosi ko'pning hayosi kamayadi. Kimning hayosi kamaysa, uning taqvosi kamayadi. Kimning taqvosi kamaysa, uning qalbi o'ladi. Kimning qalbi o'lsa, do'zax unga avloroq bo'ladi." Faqih aytadi: "Qahqaha otib kulishdan saqlan, chunki unda 8 ofat bordir. Birinchisi, seni ulamolar va aqlli kishilar yomon ko'radi. Ikkinchisi, senga johillar va ahmoqlar jur'at qiladi. Uchinchisi, agar johil ilmsiz bo'lsa, ilmsizligi ortadi. Agar olim bo'lsa, ilmi kamayadi. Chunki xabarda keldi: albatta olim kishi kulsa, uning ba'zi ilmi otilib chiqadi. To'rtinchisi, qahqaha otib kulishda o'tgan gunohlarni unutish bordir. Beshinchisi, qahqaha otib kulinsa, kelajakda gunohlarga jur'at qilinadi. Chunki kim kulsa, qalbi qattiq bo'ladi. Oltinchisi, unda o'limni, oxirat ishlarini unutish bordir. Yettinchisi, u kuldirgan kishining gunohi unga o'tadi. Sakkizinchisi, ozgina kulish bilan oxiratda ko'p yig'lash mukofoti bor." Alloh taolo aytdi: "Bas, o'zlari kasb qilgan narsalari jazosiga ozgina kulsinlar, ko'p yig'lasinlar." Tavba surasi 82. oyat. Abu Zar radhiyallohu anhu Allohning kalomidagi ozgina kulsinlarning ma'nosini aytadi: "Albatta dunyo ozgina, qisqa. Unda xohlaganlaringcha kulinglar. Agar Allohga qaytsalar, shunchalik yig'laydiki, yig'i uzilmaydi." Bu Allohning so'zi. O'zlarining kasb qilgan narsalari jazosiga ko'p yig'lasinlar. Allohning so'zi haqdir. Alloh haqni aytdi. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.